Assalomu alaykum do'stlar, siz bilan Bobur Ro'ziyev. Bugun siz bilan do'stlar kalitimizning, ya'ni kim elektron raqamli imzoyimizning kodini yo'qotib qo'yganimizda qanaqa qilib kodini qaytarishimizni ko'rib o'tamiz do'stlar. Bu joyda mana bizda korxonamizning kodi hozirgi kunda yo'q. Ya'ni kim yodimizdan chiqqan o'sha kodimizni qanaqa qilib topishimiz uchun. Buning uchun bizga mana shu GameJobs sayti kerak bo'ladi. Do'stlar, sizga oldindan aytib qo'yaman. Bu sayt judayam uzoq yuklanadi. Taxminan 5-10 minut, 5-10 daqiqa muddat boshqa ishlaringizni bemalol qilib keyin bunga o'tirsangiz bo'ladi ochib qo'ygandan keyin. Hozir men ham xuddi shunaqa holatda bo'ldim. Hamda получить parolni bosamiz. Bu joyda ko'rib turganingizdek mana ошибка berdi, ya'ni kim bu joydagi bizdagi kartinkada 27 24 hamda получить bosamiz. Kimga borgan bo'lsa o'sha nomer, birinchi nomer qaysi nomerda yoqilgan bo'lsa o'sha nomerga bizda parolimiz ketdi. Xo'p do'stlar, ko'rib turgan bo'lsanglar hech qanaqa muammo yo'q. Bu joyda mana ishimiz bitgandan keyin qaysi holatda qanaqa nima degan joylari ham bor. Lekin shu narsa aniqki do'stlar, bizda shunaqa narsa borki, sertifikatimizni bu joydan saytni o'zidan qabul qilib olish imkoniyati yo'q. Ya'ni kim baribir davlat xizmatiga borasiz. Bu narsa hali yo'lga qo'yilmagan. Shu bilan videoni tugatamiz do'stlar. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha.